Hurmatli fuqarolar, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 30-aprildagi 153-sonli qarori bilan har yili noyabr oyini respublikamizda kibermadaniyatni yuksaltirish oyligi sifatida o'tkazish belgilangan. Hozirgi vaqtda internet, ijtimoiy tarmoqlar har bir xonadonga kirib bordi. Axborot texnologiyalari hayotimizni tubdan o'zgartirmoqda. Turli sohalarda insonlarning ishini yengillatmoqda. Lekin shu bilan birga internet va ijtimoiy tarmoqlarning xavfli tomonlari ham bor. Bugungi kunda axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlardan jabrlanganlarning soni ortib bormoqda. Kuniga minglab insonlar peshona teri bilan mehnat qilib yiqqan pullarni yo'qotishyapti. Agarda biz internetdan va axborot texnologiyalaridan to'g'ri foydalanmasak, kibermadaniyatimizni yuksaltirmasak, ana shunday jinoyatlarning qurboniga yoki ishtirokchisiga aylanishimiz mumkin. Shu maqsadda Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ogohlantiradi. Birinchidan, Telegram messenjerida kelgan turli xil APK fayllar va havola silkalarga bosmang, hatto yaqin tanishingizdan kelsa ham. Ikkinchidan, kuchli parollar ishlating va Telegramga 2 bosqichli parol qo'ying. Uchinchidan, SMS tasdiqlash kodlarini hech kimga bermang. To'rtinchidan, shaxsiy ma'lumotlaringiz, bank kartasi, pasport va boshqalarni hech kimga bermang. Beshinchidan, telefonda o'zini bank yoki boshqa tashkilot xodimi deb tanishtirgan shaxslarga ma'lumotlaringizni aytmang. Oltinchidan, onlayn savdolarda oldindan pul tashlab bermang. Yettinchidan, pul ko'paytirib beraman degan soxta aldovlarga uchmang. Ogoh bo'ling. Ogohlik davr talabi. Fuqarolarimizdan ushbu muhim qoidalarni o'z xonadonlarida va boshqa joylarda ham barchaga yetkazishlarini so'raymiz. Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi.